Xitoy aeroportida immigratsiya kartochkasini to'ldirib bo'lganingizdan so'ng, barcha birinchi boruvchilarni hayajon bosadigan joy, ya'ni pasport nazorati xodimi oldiga borishingiz kerak bo'ladi. Hoji aka, agar siz o'zbek tilidan boshqa tilni bilmasangiz, ruschada o'teta qilishni hojati yo'q. Men sizga bu vaziyatdan bepul chiqib ketish yo'lini o'rgataman. Ja borsa raspechatkaga 1000 so'm pul sarflaysiz va pasport nazorati xodimini ortiqcha savol berish ehtimolini kamaytirasiz. Immigratsiya xizmati sizni sayohatingiz haqida savollar berishi mumkin yoki ingliz tilida gaplasha oladiganlardan yo'l xaritasini so'rashadi. Oldindan barcha kerakli ma'lumotlarni yozib qo'ying va bosma shaklda tayyorlang. Hozir men sizlarga yo'l xaritasini qanday tayyorlashni o'rgataman. Endi tasavvur qiling, men pasport nazorati xodimiman va sizga hozir eng ko'p beriladigan savollarni beraman. Birinchi savol: nima maqsadda Xitoyga keldingiz? Qayerga bormoqchisiz? Mehmonxona bron qilganmisiz? Qani adresini ko'rsatingchi? Xitoyda do'stingiz yoki tanishingiz bormi? Agar bu savolga ha deb javob bersangiz, telefon qilib berishingizni so'rashadi. Gai ushlab olganda tanishingiz vechna telefonini ko'tarmagandagi, agar bu tanishingiz ham telefonini ko'tarmasa, yana ortiqcha savollar tug'ilishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun tanishinglar bo'lsa ham, ularni bezovta qilmasdan yo'q deb javob beringlar. Keyingi savol: marshrut kartangiz bormi? Bu savolni 70-80% pasport nazorati xodimlari berishadi. Shunda siz qo'lingizda raspechatka qilib olgan qog'ozingizni berishingizga to'g'ri keladi. Uni men sizlarga sal turib ko'rsataman. Keyingi oxirgi savollardan biri: necha kun qolmoqchisiz? Mana shu asosiy savollarni 70-80% xodimlar so'rashadi. O'sha payt o'teta qilmaslik uchun o'zingizga ushbu savollarning javoblarini qog'ozga chiqazib oling. Ular bu savollarni faqat rasmiyatchilik uchun berishadi. Sizni $50-100 pulingiz ularga umuman kerak emas. Eng muhimi, orqangizda navbatda turgan, yarim umrini Xitoyga qatnab o'tkazib yuborgan odamlar sizni duo qilishadi. Unaqa paytda hammada asab 1000 bo'ladi. Tezroq chiqib ketsam deb turgan bo'ladi. Quyida sizga namuna ko'rsatamiz. Quyidagi namunani ingliz tilida yozishingizni maslahat beramiz. Chunki bu siz uchun ham, xodim uchun ham notanish til hisoblanadi. Agar u inglizchani yaxshi bilmasa, o'qimasdan ham o'tkazib yuborishi mumkin. Shundan keyin barmoqlaringizni skanerlaysiz va pasportga muhr olib, Xitoyga xush kelibsiz degan gapni eshitasiz.